Bo'ldi. Turma, turma, Ronaldo, turma. Voy, Krish. Yo, voy, ko'rdinglarmi? Akrobat tepaman dedi bechora. Akrobat bo'lib qoldi o'zi. Saltamas, xalta qilib qo'ydi-yu seni, uka. Отметка qilib yuboringlar mana shu Mr. Beastni, Ronaldoni, keyin Konorjonni kommentariyaga o'zlarini jangini bir ko'rsin bular ham. Voy, bu men azoblanib ketyapman Ronaldo kaltak yeyishini ko'rib. Tiz cho'ktirib yuboryapti orqaga bechorani. Ronaldoni bo'y past qilib, voy. Menimchachi, разработчик larchi bu Messini fanati bo'lsa kerak-da. Voy. Aniq, voy, unaqa akrobatlaring o'tmaydi bu yerda. Uy, urdi. Voy, Konorni shapalaladi bir marta. Ye, unaqa salta tashlama, akrobat tepa bo'lmaydi bu yerda. Voy, Ronaldo. Uka, sen bab hech nima qilmayapsan-ku. Nariyoqqa o'tib tur. Mr. Beast aşağıda yumalab tur. Voy, burchaga qisib olib, voy, Ronaldoni xo'rlayapti. Ta, voy, bukuva, ay. Брат, nariyoqqa qoching dedim. Ye. Kuchaytirib bechora Ronaldoni. Mayli, Ronaldo. Uzr, uzr. Men bunaqa darajada seni tentak qilib chiqarishganini qandan bilay, Ronaldo? Qayerdan bilay? Lekin o'xshatishibdi basharasini, qaranglar, ey. Короче, men zerikdim bulardan. Konor. Konor, Konor, Konor. Ashoqqa bor. Ashoqqa bor. Aka. Sen ham ikkilasan. Turma. Turma. Konor tugadi-ku, Konor. Bitta ekilganiga tugadi. Mr. Beast ham tugadi. Bo'ldi. Bo'ldi. Nimaga meni urding deyishma. Ronaldo bechorani yomon qilishding senlar. Xo'rlab yuborishding Ronaldoni. Давай, kommentariyaga Ronaldoni, Mr. Beastni, Konorjonni отметка qilib yuboringlar, jangini ko'rsin ular. Hech kim yutmadi. Men yutdim. Qo'lim qon bo'ldi baribir. Ну, mayli. Rahmat hammanglarga. Like bosib qo'yish esinglardan chiqib qolmasin, ha? Ha? Ha, bo'pti.